Borgin qabristonga bor, qazo qilganlarni ko'r, umrin ayshu ishratga fido qilganlarni ko'r, jim yotibdi indamay nido qilganlarni ko'r, zo'rman deya hammadan da'vo qilganlarni ko'r. Hamma kutib yuribdi bu hayotda navbatin, hatto payg'ambarlar ham totgan o'lim sharbatin. Bu yerda g'iybatlar yo'q, fitna yo'q, tuhmatlar yo'q, faqatgina shu yerda g'ubo yo'q, g'urbatlar yo'q. Borgin qabristonga bor, qazo qilganlarni ko'r, jonin ayshu ishratga fido qilganlarni ko'r, jim yotibdi indamay nido qilganlarni ko'r, zo'rman deya hammadan da'vo qilganlarni ko'r. Borgin qabristonga bor, qazo qilganlarni ko'r, umrin ayshu ishratga fido qilganlarni ko'r, jim yotibdi indamay nido qilganlarni ko'r, zo'rman deya hammadan da'vo qilganlarni ko'r. Hamma kutib yuribdi bu hayotda navbatin, hatto payg'ambarlar ham totgan o'lim sharbatin. Bu yerda g'iybatlar yo'q, fitna yo'q, tuhmatlar yo'q, faqatgina shu yerda g'ubo yo'q, g'urbatlar yo'q. Borgin qabristonga bor, qazo qilganlarni ko'r, jonin ayshu ishratga fido qilganlarni ko'r, jim yotibdi indamay nido qilganlarni ko'r, zo'rman deya hammadan da'vo qilganlarni ko'r.